Kim dünyada saadet bilan yashashni xohlasa, ne'mat yetishligini xohlasa, g'am, qayg'u, tashvishlarni yo'q bo'lishini xohlasa, ishlarini yengil ko'tarishini xohlasa, ota-onasiga yaxshilik qilsin. Ya'ni ota-onachi u ko'nini olish uchun somorga borib ochib berish shart emas. Nima bir qimmatbaho hadiyani olib berishiga ham shart emas. Ikki og'iz shirin so'z va ozgina to'g'rimi? Soatli ish yo'q. Haliga soati o'zini qo'lida shart to'xtatib qo'yib borsa bo'ladi, lekin ajrata olmaydi. Nimaga? Qiyinda. Chunki ota-onangizni roziligida jannat turgandan keyin u jannatga olib boradigan ish oson bo'ladimi? Albatta qiyin bo'ladida. Kelinglar jumadan keyin bir niyat qilaylik. Har qanaqa ishimiz bo'lsa qo'yaylik, hammamiz ota-onamiz oldiga boraylik. Mana shu ma'ruza, mana shu vaqt bizga foyda qilganligini amalda o'zimiz ko'raylik. Borib peshonasidan o'paylik, qo'lidan o'paylik, oyog'idan o'paylik. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytganlar, jannat onaning oyog'i ostida deganlar. Salaflardan biri ulfatlari ko'chada kutib turuvdi, kech qolib chiqdi. Ha, kech qoldingiz o'zi. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallamdan hadis eshitganidan onani oyog'ini ostida degan edi. Onamı ayağını öpüp, cennette ağzını tırıp kaptan kesilip koyular meneliyle. Cemiyatımız...